24 may kuni Toshkent shahrida Inson qadri onlayn platformasi hamda 2022-2026 yillarga mo'ljallangan yangi O'zbekistonning taraqqiyot strategiyasi to'plamining taqdimoti bo'lib o'tdi. Tadbirdan so'ng taraqqiyot strategiyasi markazi ijrochi direktori Eldor Tulyakov jurnalistlarga intervyu berib, strategiyada belgilangan bir necha muhim vazifalarga to'xtaldi. Har birimizga taalluqli bo'lgan masala bu o'sha aholini daromadini oshirishga. Xususan mana joylarda biz bilamiz, ko'pchilik aholimiz o'sha qishloq xo'jaligi bilan band, chorvachilik yoki mana fermer bilan, fermerlik bilan band. Aynan aholini o'sha dehqonlar, fermerlarimizni daromadini kamida 2 barobarga oshirish taraqqiyot strategiyasida alohida maqsad qilingan. Dehqonlarimiz, fermerlarimizni o'sha daromadi oshgandan keyin aholini farovonligi oshirish. Undan tashqari aholimiz yana kutayotgan masala bu davlat xizmat larini ko'rsatishni 100% elektronlashtirish. Ya'ni bu degani aholimiz o'zini uyidan turib turli masalalarni davlat bilan hal qila oladi. Bu telefoni orqali, undan tashqari elektron pasport tizimi joriy qilinyapti. Ya'ni ko'plab aholi o'sha masalalarni hal qiladigan hujjatlarni elektron tarzda qabul qilib oladi va bu albatta o'sha ham vaqtini tejaydi, ham o'sha asabini tejaydi va eng yana bir masala operativlikni beradiki, ya'ni kimnidir o'sha qosh qovog'iga borib qaramasdan elektron tarzda inson omili butunlay bartaraf etilgan holda bu ta'minlanishi albatta aholimizni shu davlat organlarini faoliyatidagi samaradorligiga baho berish imkoniyatini beradi. Undan tashqari albatta biz aholimiz juda bir ta'lim olishga intilyapti. Shuning uchun ham shu maktabgacha ta'lim muassasalarini sonini oshirishga, bir necha millionlab maktablarda o'quvchi o'rnini yaratishga yoki bo'lmasa mana biz maqsad qilib qo'yganmiz, hozirda 28% oliy ta'lim bilan qamrov bo'ladigan bo'lsa, bu yilning o'zida oliy ta'lim bilan qamrovni 36%ga oshirish taraqqiyot strategiyasida belgilangan bo'lsa, uni keyinchalik 50%ga yetkazish mana shu strategiyani yakuni doirasida bu ham katta maqsadlarni qo'yganligini davlat ko'rishimiz mumkin. Bunda albatta nafaqat davlat oliy ta'lim muassasalari, balki o'sha xususiy oliy ta'lim muassasalarini tashkillashtirishga, xorijiy ta'lim muassasalarini O'zbekistonga olib kirishda va eng muhimi o'sha yana bir narsaga qaratishimiz kerakki, davlat hozirda o'zini yoshlarini o'qitish uchun chet ellarda nufuzli universitetlarda o'qitish uchun ajratilayotgan mablag'larni ham 2 barobarga oshirishga va bunda hozir zamon talab qilayotgan IT texnologiyalar deymiz, aynan mana shu sohalarda zamonaviy kasb egasi bo'lib kelishini davlat xohlaydi o'zini farzandlarini, shunga mana strategiyada alohida urg'u berilgan.